chet orada tushib qoladi. Rahmat. Kechasi 3da nima majbur qildi? Aka kira qilib yurgan. Farzandim kasal, davolatayotdi. O'shaning uchun kechasi ham ishlayapman. To'g'ri, ishlagan pulim ishlasiga yetmaydi, lekin mayda-chuyda dorilarni osh-ovqatiga yetkazib turibman. Doktorlar ham baraka topishsa, yaxshi qarashyapti. Tinchlikmi aka, nima bo'ldi? Tinchlik. Men o'zi aslida o'zimga to'q odamman. Meni ham farzandim kasal. Pullarim hech narsani hal qilmayapti. Hozir bitta tush ko'rdim. Tushimda oppoq kiyingan, oppoq soqolli doda. Sani bolang tuzaladi dedilar. Qachonki kimgadir yuragidan yaxshilik qilsang, ehson qilsang dedilar. Men shuncha boylik to'planman-u, biron marta ehson qilmanman. Alloh shifo bersin aka. Hozir. Okajon, shu pulni oling. O'sha tushni ko'rdim-u, muhtoj odamni topishim kerak deb sizni uchratdim. Siz ham bolangiz tuzalib ketsa, Qanday bo'larkan? Shu pulga muhtojman-u, odam olishga xijolat. oling aka. Iltimos, faqat duo qiling. Onasi, bolamizning operatsiyasiga pul topildi. Endi hammasi yaxshi bo'ladi. Alo. Adasi, o'g'limiz o'ziga keldi. Tinmasdan sizni so'rayapti. Tez yetib keling. Hozir boraman. O'zingga shukr.